Tilla savat amaçlı bir geldi. Mene silege tilla savat. Bu savatlarımızdan özümüzdeki kelip düşken narxını üstüge 20-30 dolar koyup beri oranız. İşaniyle en arzon narxlardan. Bunaqa narxda hiç qatti ko'rmaysizlar. Agar ko'radigan bo'lsanglar ham 100 dolar o'sha ko'rgan narxingizdan yana o'tib beraman. Bularning o'zi sotilish narxi 1600-1700 sotilgan. Biz 1300 dollardan qilib beramiz. Bu yerda eng arzon savatimiz 400 dollardan 1300 dollargacha bo'ladi. Birinchi bo'lib hozir qimmatlarini ko'rsataman, oxirida eng arzon savatlarimizni ko'rsataman. Bu savatimiz Bakuda ishlab chiqarilgan 750 probada Tissot savati. Sotilish narxi 1.5 ming sotilgan. Buni narxini 900 dollar qilib beramiz. Shu 3ta savatimizga yaxshilab ahamiyat berasizlar. Shu razmerda i bundan tillasi kamroq variantini narxini arzonroq etishadi ko'p joylarda. O'shanisiga solishtirmanglar faqat. Mana sizlarga hozir ahamiyat berib bila oladigan tomonini ko'rsataman. Mana shu ketidagi ikkita knopka bor-ku, mana shu yonidan balan-balan bo'lib chiqadigan edi, tilla miqdori ko'p bo'ladi. Ammo mana siz dumaloq ichiga kirib ko'rinmay turadigani bor, unisida tilla miqdori kam bo'ladi. Shuning uchun ham arzonroq ko'rib qolishingiz mumkin. Biz o'zimiz ham u savatlarni 680 dan sotganmiz. A bularni bo'lsa, o'zi sotilish narxi 1200-1250 dollardan sotiladi. Biz bularni 820 dollardan bera olamiz. Mana sizlarga eng oxirgi arzon savatlarimizni qaranglar, shapard savat 750 proba, mana orqasiga ham yozib qo'yilgan. Bu savatimizni 550 dollar qilib beramiz. Endi qaranglar, yonidagi Rolex savat. Bunisi 585 probada. Mana orqalarini ham ko'rsataman. Mexanikski ko'rasizlarmi? Buni narxini 450 dollar qilib beramiz. Endi qaranglar. Mana bir Rolex savat. Buni chetlaridagi toshlari brilliant, ichi qora, remishoklari ham qora, mana o'zini birkalarida turibdi. Buni narxini 400 dollar qilib beramiz. Bu savatlarimizni hammasini korobka dokumentlari bor. Bemalol pastda nomer yozib qoldiraman. Shu nomerlarga telefon qilib, o'zingizga yoqganini xarid qilib olinglar. Bunaqa narxda har doim ham sotmaganmiz. Shuning uchun uspet qilib olasizlar.